Salam aleyküm aziz vatandaşlar, köklüler. Moskva, Toshkent, Sankt-Peterburg, Toshkent yo'nalishi bo'yicha yana ketayotgan avtobuslarimizdan Samirlar. Mana avtobusimizni salonlarini ko'rsatib o'tamiz aziz Samirlar. Avtobusimiz qulay, arzon, sifatli holatda aka-ukalar. UzAvto Trans ve Malabi Hijolat telefon qilishingiz mumkin. Moskvadan Toshkentga, Sankt-Peterburgdan Toshkentga ketayotgan yangi avtobuslarimiz aziz Samirlar. Her bitti o'rindiqda orqasida sanitariyalar bor, tualeti hamda mana bu yerda issiq suv, sovuq suv nimalari bor, aka-ukalar. Mana Jahongir akamiz inshaalloh bugun yo'lga chiqib ketishga. Men Jahongirman. Agar kimda-kim bilet kerak bo'lsa, mana shu ekranga raqamlarimizni qo'yib qo'yamiz. Telefon qilib bog'lanaverasizlar. Salomat bo'linglar, sog' bo'linglar. Aka-ukalar, Primoy avtovokzaldan Primoy Toshkentgacha aka-ukalar. Telefon qilinglar, murojaat qilinglar. Avtobusimiz yo'q. Mana hozir aholi tayyor turibdi, xalqimiz. Mana bu avtobusimiz turgan joy manzili avtovokzal Novoyasinskaya. Kelaversin, davay bekor, tashlayapman. Kechki payt doim 7:30 da kirib keladi, chiqib ketishi 8:30 da bo'ladi. Telefon raqamlarimiz 965 212 98 84. İsmim Jahongir. Soraq qilaverasizlar. Assalomu alaykum. Qandaysiz? Mana meni o'zim ko'rsatib qo'yaman. Bu yerdagi avtobuslarimiz joyimiz to'lib qoldi, opagina.